Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar. Yaxshimisizlar? Salomatmisizlar? Mana sizlar bilan yana kichik podkastda ko'rishib turibmiz. Xo'p, bu videoni qilishimga sabab oxirgi payt mana shu futbol kanalimda juda ham ko'p muhokamalar bo'lyapti, ya'ni konspirologiya haqida. Shuning uchun bu narsani bitta narsa bilan boshlamoqchiman. Winston Cherchillning fikri bilan, ya'ni Cherchill bitta fikri borki, aytadiki, haqiqiy siyosatchilar bir haftadan keyin, bir oydan keyin, bir yildan keyin nima bo'lishi haqida tahlil qilib berish kerak deydi va ketidan vaqt o'tib mana shu qilgan tahlili nimaga amalga oshmaganini ham tushuntirib berish kerak deydi. Bu siyosatchilarning asosiy qonun qoidasi deb gapiradi. Endi bizani postsovet xalqlarimiz bu narsani doim kulgi bilan qabul qilishgan, chunki ruslar buni kulgi bilan qabul qilgani uchun bu ruslarning atrajeniyasi, ya'ni onidagi aksi bo'lgan postsovet xalqlari, o'zbeklar va hokazo, bular ham bu narsani kulgi bilan qabul qilishadi. Buni ikkita sababi bor. Birinchi asosiy sabab bular o'sha atrofidagi siyosatchilarni, siyosiy fikr bildiradigan odamlarni ko'rishadi va ularni kulgili fikrlarini, kulgili harakatlarini evaziga Cherchillning ham siyosatchilar haqidagi fikri kulgi aralash, hazil tomuz bir ustidan kulish deb qarashadi. Ikkinchi tomoni esa bu dunyodagi bo'layotgan ishlarni yerda, mana shu zaminda hal bo'ladi deb o'ylashadi. Nimaga deyilsa, chunki miyada shakllangan fikrlash stereotipi shunga majbur qiladi. Chunki dunyoda aksar insonlarning fikrlashi o'sha maktablarda, hamma narsa o'sha o'quv yurtlarida o'qigani uchun, televizor ko'rgani uchun, kitoblar o'qigani uchun gumanizm bilan fikrlashadi va hattoki u odam dindor bo'lsa ham farqi yo'q. Xristianmi, musulmonmi, yahudiymi, men ibrohimiy dinlarni, ya'ni yakka xudoliklarni nazarda tutaman, u odam albatta to'g'ridan to'g'ri nima deydi? Gumanizm bilan fikrlayveradi, garchi u dindor bo'lsa ham. Shuning uchun bu dunyoda hamma ishlar yerda hal bo'ladi deb o'ylashadi. To'g'ri, qaysidir ma'noda dindor odamlar o'ylashi mumkin, yaratganni, Robbi bir irodasi borligiga ishonishadi. Qaysidir joyda shu narsani keltirishadi, lekin bu instinktiv ravishda bo'ladi, ya'ni aqliy ravishda bo'lmaydi. Men buni hozir sizlarga vaqt o'tib tushuntirib beraman. Cherchill o'zi nima demoqchi bo'lgan. Gap shundaki, mana jahon chempionatini ko'ryapmiz, ajoyib ishlar bo'lyapti. Jahon chempionati, katta futbol haqida men doimiy konspirologik nuqtai nazarni aytib kelaman. Bilasizlar, mana Trump oxirgi o'sha qo'ng'iroq bilan ishni hal qildi, lekin bugun ertalab bildimki, Amerika jahon chempionatiga keyingi bosqichga o'ta olmadi. Sizlar bitta narsani tushuninglar. Bu futbol shunaqa holatki, sizlar o'ylaganinglardek bo'lmaydi. Bu mana misol uchun kimdir kuchli bo'lsa, o'sha odam keyingi bosqichga chiqadi degani emas. Bu yerda muayyan bir guruhlar bor. Menga e'tiroz bildirishdi, siz doim izuitlar haqida gapiryapsiz deb. Nega izuitlar haqida gapiryapman? Nega? Chunki jahon chempionati o'tayotgan mintaqa izuitlarni juda katta ta'sir doirasiga ega. Izuitlar qanaqa bo'lgan? Misol uchun o'sha Lotin Amerikasiga, butun Amerikaga izuitlar borib, asosan u yerdagi o'sha eng kambag'al, eng qiynalgan qatlamni himoya qilgan. Qolgan guruhlar bo'lsa asosan boy dvoryanlarni himoya qilgan. Shuning uchun u yerda izuitlarning ta'sir doirasi katta. Ular o'sha birinchi Paragvay davlatini tashkil qildi, keyinchalik Argentina, umuman bugungi kundagi Braziliyadagi, hattoki o'sha bir do'stimiz o'zbekistonlik video qiluvdi narko kartellar haqida, keyin o'chirtirishdi. Mana men hammasini o'shalar nazorat qiladi. Demoqchimanki, o'ta ta'sir doirasi katta. Shuning uchun jahon chempionatlari Janubiy Amerika yoki Amerikada bo'lganda ularning ta'sir doirasi juda ham kuchayib ketadi. Uni har xil richaklari bor. Lekin bu degani endi ular faqat ular hal qiladi degani emas. U yerda boshqa bir nechta kuchlar bor, bir nechta rejalar bor. Chunki jahon chempionati o'zi bir shunaqa bir narsaki, o'zi chempionatlar bunaqa katta futbol anaqasi asosan Yevropa miqyosida bu bir marker.
Ya'ni sizni g'olibligingizni, sizni bir kuchligingizni boshqalarga bir ko'rsatib qo'yadigan. Shuning uchun muayyan bir darajaga chiqqanda futbol emas, asosan nima deydi, o'sha kuchlarni harakatni belgilab beradi. Endi bitta narsani tushunish kerak. Bitta anekdot bor, Sovet ittifoqidan qolgan. Ya'ni sudyani oldiga yordamchisi, chap qanot yordamchisi keladi-da, Dinam achila deydi, 9,000 beryapti, o'yinni ularga to'g'rilab berishimizga deydi. Keyin ozginadagi 10 qanot hakami keladi-da, Spartakchilar 10,000 bermoqchi deydi. Shunda haligi chap qanot himoyachi hakamga qarab aytadiki, sudya, bosh hakam, davay anularga ayt, 1000 so'm qo'shsin, o'yinni shunda qo'yib beramiz deydi. Ya'ni nima demoqchimanki, gohida kuchlar teng kelib qoladi, gohida manfaatlar teng kelib qoladi. Mana shu joyda qaysidir ma'noda qo'yib berishadi. Agar yana shunaqa holatlar ham bo'lishi mumkinki, kelishuvni buzishlar holatlari bo'lishi mumkin. Bunaqa holatlar juda ham ko'p bo'lgan. Men ko'p ta'kidlayman. Misol uchun 2006-yildagi Italiya jahon chempioni bo'lishi bu rejalashtirilmagan ish bo'lgan. Juda ko'pchiligiga yoqmagan, shuning uchun Blatter ham chiqib tabriklamagan. Vaqt o'tib 6 oy o'tib Blatter Vatikanga tashrif buyurgan, Vatikandan chiqib keyin o'sha Italiya futbolchilarini Covercianoda yig'ib hammasini tabriklagan. Nimaga deyilsa, chunki o'zi 2006-yilgi Germaniyada o'tishi kerak bo'lgan jahon chempionati где-то bir 10 yil oldin bu boshlanadi-yu, o'sha shunga egalik qilish. O'sha tomonlarda juda ko'p mojarolar bo'lgan. Germaniyaning ahvoli juda ham yomon edi. Shuning uchun ham Fransiya bilan Germaniya Yevro ittifoqi tuzishga harakat qilishadi. Nimaga desa, iqtisodini va Yevropadagi ta'sir doirasini ko'paytirish uchun va shu narsaga erishishadi va buni g'oliblik ramzi sifatida 2006-yilgi jahon chempionatida Fransiya bilan Germaniya finalda o'ynash kerak bo'ladi. O'zi Italiya yarim finalga ham borish kerak bo'lmaydi. O'sha Avstraliyadagi jamoalarda 2002-yilga o'xshab qolib ketish kerak bo'ladi, lekin Italiya oxirigacha boradi. Nimaga desa, bularni 2002-yilda juda ham qattiq toptashadi. O'sha Koreya bilan bo'lgan o'yinda, o'zi umuman 2002-yilga sizlar Italiyaning o'yinlarini ko'rsanglar, ularni bir 6 ta 7 ta haqiqiy golini turnir davomida hisoblashmaydi. O'sha Xorvatiya bilan o'yinda ham, Meksika bilan o'yinda ham shu guruhda bo'lgan juda ham bir alg'u o'yinlar, keyin o'sha Janubiy Koreya bilan bo'lgan o'yinda bitta match o'zida 2-3 ta gollarni hisoblashmaydi. To'ttinga yo'q joydan sariq 2 ta va qizil kartochka va hokazo. Nima demoqchimanki, mana shu Italiya kelib turnirga o'zinikini olib ketadi. Shuning uchun ham nemislar 2006-yilgi o'sha yarim finalini dahshat bilan eslaydi. O'zi umuman dahshat bilan eslaydi. Bu chudo deyshadi. Bu qanaqasiga Italiya bu darajada o'ynadi deyshadi. Chunki Italiya ham bu darajaga kelishiga muayyan sabablar bo'lgan. Ularning orqasida kuchli va undan tashqari o'sha paytda Calciopoli boshlangan edi. Nimaga deyilsa, anti-italyanskiy ish boshlanib ketgan edi. Qanaqadir qilib Juventusni to'xtatish kerak edi. Chunki agar o'sha 2000-yildan keyingi etapni qarasak, Milan bilan Juventusning hukmronligi Yevropada boshlangan edi. Chunki hamma kuchli o'yinchilarni Juventus yig'ishni boshlayotgan edi. Misol uchun o'sha Nedvedni oltin to'pni olishi, keyin o'sha jamoaga kuchli o'yinchilarni kelishi boshlanyapti. Zlatan, Vieira, butun jamoaga eng kuchli dunyoning futbolchilarini yig'ishyapti va o'sha paytda bir super gegemon yaratishmoqchi edi. Lekin buni amalga oshirishga yo'l qo'yishmadi. Tashqaridan va ichkaridan qilingan ishlar bu katta mavzu. Hozir chuqurlashmoqchi emasman. Gap nimadaki, xullas futbol shunaqa narsa. Va hozirgi bugungi kundagi Amerikada o'tayotgan asosiy o'sha Kanada, Meksika bu joylarda o'tayotgan ishlarni asosiy inisiatori bu Trump hisoblanadi. Nimaga deyilsa, Trump va uning jamoasi Amerikani butun dunyoga imperiya deb e'lon qildi. O'sha Rim imperiyasini bular go'yoki qayta tikladi. Agar kim e'tiroz bildirmoqchi bo'lsa, Amerikani yaxshilab ochib bir o'qisin. Undagi o'sha hamma qonun qoidalar o'sha Rimdan olingan, hattoki Kapitoliy o'sha Rimdan olingan Kapitoliy deb to'g'ridan-to'g'ri, hattoki o'sha burgut o'ziga xos, lekin o'sha burgut doimiy ravishda Rimning ramzi bo'lib kelgan.
Demoqchimanki, Tramp bu jahon chempionatida bu qilayotgan ishlari, bu telefon qo'ng'iroqlari, bu kelayotgan muxlislarni ustidan kulib, tekshiruvlar, futbolchilarga nisbatan ham bo'lgan ishlar, bular hammasi Yevropani ustidan kulish hisoblanadi. Chunki bitta qiziq narsa bor. Men buni bir ta'kidlagandim. Nimaga Amerikada futbol rivojlanmagan? O'zi umuman nimaga futbol Yevropada rivojlangani, boshqa joylarda Yevropachalik rivojlanmagan. To'g'ri, jariba Amerikada o'sha Yevropaliklarning yordami bilan, Afrikada Yevropaliklarning yordami bilan va Osiyoning qaysidir qismlarida Yevropani ta'sir doirasi bilan rivojlanish bo'lyapti. Lekin hech qaysi bir kontinent Yevropachalik futbolda o'zini darajasiga chiqa olmaydi. Nimaga deyilsa, chunki bu Yevropaning g'arb paradigmasini natijasi. Futbolda Yevropaliklar 60-yildan keyin asosan o'sha kelib chiqishi ispaniyalik bo'lgan Herrera degan odam bor, Elion Herrera. Men bu haqida maqola yozganman. Bu odam o'sha Italiyaga kelib Catenaccio'ni boshlaydi va uning asosiy g'oyasi nima bo'ladiki, pragmatizmni olib kiradi. Ungacha futbolda pragmatizm bo'lmagan. Ungacha futbol qanaqa o'ynalgan? Xuddi mana biz любительский futbol o'ynaymiz-ku, xuddi shunaqa futbol o'ynagan. Deyarli taktikalar bo'lmagan, unaqa qattiq. Va o'sha Herrera kelib futbolga muhim jihatda olib kiradi, ya'ni pragmatizmni olib kiradi, taktikani olib kiradi, natija uchun o'ynash kerakligini olib kiradi. Shuning uchun ham 60-yilgacha bo'lgan futbol bilan 60-yildan keyin boshlangan futbol erasini keskin farqi bor. Shuning uchun ham Yevropa nima deydi, o'sha Braziliyani ham keskin hukmronligi birdan tushib ketib qoladi 60-yillardan keyin. Chunki Yevropa aql bilan o'ynashni boshlaydi va g'arb paradigmasini o'zi, bitta narsani tushuninglar, to'liq ilmiyga bog'langan. Ular har bir narsaga ilmiy yondashadi. Shuning uchun ham Amerika bu borada Yevropa bilan raqobatlasha olmagan va o'zi umuman Amerika, agar bir e'tibor qiladigan bo'lsanglar, bu Yevropani bir o'gay, ya'ni bir qanaqa tushuntirsam ekan, benikoh tug'ilgan farzandi desa ham bo'ladi. Xuddi shunaqa bo'ladi. Keyin isyon qiladi, inglizlarni haydab chiqarishadi, fransuzlarni, ispanlarni birin-ketin. Men nima demoqchimanki, Amerika bir o'ziga xos joy. Uni biza to'g'ri qabul qilishimiz kerak. Ko'pchilik Amerika haqida noto'g'ri tushunchaga ega. Amerika bu imperiya, Amerika bu alohida bir planeta desa ham bo'ladi. Undagi mafkuralar, undagi madaniyatli keskin farq qiladi. Misol uchun oddiy bir komikslarni oladigan bo'lsak, uni boshqa Yevropani yoki boshqa joylarda qabul qilinmaydi. To'g'ri, kimlardir boshqa joylardan turib ularni bir ilmiy jihatdan o'rganib chiqish mumkin, lekin oddiy bir komiks janri, bir yo'nalishi dunyoda farq qiladi. Misol uchun yaponlar uni bir anime qilib kopiya qilgan. Lekin men nima demoqchimanki, Amerika bir imperiya, yoni o'zini bir madaniyati bor, ular o'ziga o'zi bir sportlarni shakllantirib olishgan, basketbol, o'sha amerikanskiy futbol deydi, regbini olib o'zlashtirishgan, kriketdan beysbolni yasashgan, lekin futbolni bunaqa qilisha olmagan. Chunki futbol o'zini o'sha 60-yillardagi, shu 70-yillarning boshidagi bir futbol bilan qolib ketgan. Amerika nimaga deyilsa, chunki ular ilmiy yondasha olmagan. Amerika doimiy ravishda Yevropadan ilm darajasida orqada qoladi. Chunki uni oynadagi aksi bo'lgani uchun haqiqiy ilmni Amerikaga berishmagan. To'g'ri, ular qaysidir miqdorda olgan, lekin ko'p narsasi remake. Shuning uchun ham Amerika futbolga kelganda oqsaydi. To'g'ri, oxirgi mana shu jahon chempionatini qabul qilib olgandan keyin juda katta masshtabda yondashuvlar bo'ldi. O'sha Kanadada ham, Meksikada ham, Amerikada ham. Endi Meksika boshqacharoq-ku. O'sha futbolchilarni juda ham katta pul tikib Yevropaga olib chiqishdi. Hozirgi kunda o'sha Yevropada Pulisic, McKennie kabi Amerikadagi yaxshi futbolchilar shakllandi. Ya'ni Amerika mana shu jahon chempionati uchun bu narsani o'zlashtirishga harakat qildi. Endi ko'ramiz bu qanchalik Amerikada davom etadi, bilmaymiz, chunki biz ko'ryapmiz. Masalan, Xitoy tajribasi o'zini oqlamadi. Hozir mana Saudiya tajribasini bilmayman qanchalik oqlaydi. Bu narsaga postepенно, sekin astalik bilan kelish kerak. Xuddi Yaponiyaga mana 30 yil deganda Yaponiya endi Yevropa bilan tengma-teng o'ynashga harakat qilyapti. Demoqchimanki, futbolni olib kelib, ustidan kulib, go'yoki Tramp mana men
chempionman, mana men dunyoning imperatoriman, mana men xohlasam Yevropa futbolini ham xohlaganimcha ustidan kula olaman dedi. O'sha mana hydration breaklarni olib kirishdi futbolga ham, hamma tanqid qilsa ham, chunki futbol o'zi yagona bir sport turi ediki, to'liq o'ynaladigan, o'yin maydonda to'xtatilmaydigan o'sha basketbolga, boshqa Amerika time outlarga o'xshagan bir holatga olib kelishdi. Ya'ni nima demoqchimanki, amerikalashtirishmoqchi bo'ldi. Buni asosiy manfaatdori baribir FIFA hisoblanadi, chunki FIFAda oxirgi payt raqobatda bular UEFAga yutkazib qo'yyapti, chunki UEFAda pul keltiradigan juda ko'p musobaqalar bor. U nafaqat terma jamoalarni o'rtasidagi o'sha Yevropa chempionati yoki keyinchalik tashkil qilingan Liga Natsiya deydi. Bulardan tashqari har yili muntazam ravishda o'tkaziladigan Liga Chempionov bor. Men bugun kunda Chempionlar Ligasini yana qaytaraman, dunyodagi eng nomer 1 futbol musobaqasi deb hisoblayman. Ya'ni bu holatda UEFA juda ham kuchli ishladi, chunki u Yevropaga qaratilgan va Yevropada futbol boshqacha va hammani shu pulini shu yerga jamlay oldi, hattoki Amerikadan va butun dunyodan o'sha investorlarni jamlay oldi. Bu holatda FIFA orqada qolib ketdi. Shuning uchun mana klublar o'rtasidagi jahon chempionatini tashkil qildi. Uni ham nimaga Amerikada va bu chempionatni ham Amerikada nimaga o'tkazishyapti? Chunki Amerikada pul ko'p, u yerda o'sha tashqaridan keladigan muxlislar bo'lmasa ham, Amerikaning o'zidagi muxlislar, xalq, o'sha har xil davlat vakillari bemalol kirib stadionlarni to'ldirishi, o'sha FIFAni hamma narsasini qondirib berishi mumkin. Lekin bu uchun FIFA juda ham ko'p narsalardan voz kechishga to'g'ri keldi, o'zining imijiga ham ta'sir qildi, chunki futbolga nisbatan munosabat boshqacha edi. Demoqchimanki, futbol FIFA tomonidan ancha o'zgartirilishi, amerikalashtirishga majbur bo'ldi. Endi keyingi jahon chempionatini 30-yilda o'tkazishar ekan, u ham bir 6 ta davlatda bo'lar ekan, boshlang'ich o'sha Urugvay, Argentinalarda bo'lar ekan, o'sha 100 yilligiga munosabati bilan birinchi, ikkinchi o'yinlar yanishmasam, keyin Portugaliya, Ispaniya, Marokash o'rtasida bo'lar ekan va mana shu yerda biz bilamizki, futbol qayerga tomonga qarab ko'chyapti. O'sha Marokashni ham bugungi kundagi fenomenal o'yinlarini ham ortida qaysidir ma'noda o'sha Marokashda o'tadigan jahon chempionatiga tayyorlanish bor. Ya'ni Marokash shu narsaga sekin-asta tayyorlanib kelyapti. Endi to'g'ri aytishingiz mumkin. Marokashda o'zi futbolchilar ko'p, kuchli deb, lekin buni ham o'sha orqasida juda ham katta mehnat yotadi. Gollandiyani juda ham ko'p futbolchilari Gollandiyada o'ynardi. Ispanlarning ta'siri katta, Portugaliyaning ta'siri katta, chunki Mag'rib bilan Marokash bilan Ispaniya shunchalikki, hattoki Ispaniyada Marokashliklar o'zini uyida yurgandek yuradi. Bir ajoyib holat bor, u alohida mavzu. Uni demoqchimanki, Marokash shunchalik bu joyga o'zidan o'zi kelib qolmadi. Yordam ham qilishdi, to'g'ri futbolchilarning mahorati ham bor. Albatta, chunki mana shu narsa to'g'risida e'tiroz bo'lyapti. Go'yoki men Messi bilan Ronaldoni yerga urayotganmishman, ular o'zi kuchli futbolchilar ekan. Bitta narsani tushuninglar, kuchli futbolchiligi haqida shubha yo'q. Ronaldo kuchli atlet. Messi men daho deb hisoblayman. So'nggi fantazist. Meni o'ylashimcha so'nggi fantazist Ricardo Sapanara bo'lish kerak edi, lekin uni karyerasi o'xshamadi. Italiya boshqa tomonga yurdi, u boshqa tomonga yurdi. Messi faoliyatini yakunlanmadi men o'ylagan darajada. Shuning uchun ham Ricardo Sapanara faoliyatini yakunlaganda Messi hali faoliyatini davom ettiryapti. Nima demoqchimanki, qadrli do'stlar, muayyan bir loyihalar o'sha narsaga o'sha odam nima deydi, соответствие deydi-ku ruschasiga, ya'ni shunga loyiq bo'lganda amalga oshiriladi. Hech qachon misol uchun O'zbekistonga o'xshagan jamoani FIFA olib kuchaytirmoqchi bo'lmaydi, chunki unga futbolchilarning saviyasi yetmaydi. Lekin o'ylaymanki, agar O'zbekiston Kolumbiyaga qarshi va Portugaliyaga qarshi yaxshi o'yin ko'rsatganda, Kongoga nisbatan o'yinda O'zbekistonga hamma yordam beradi deb o'yladim. Lekin bu narsa amalga oshmadi, chunki o'sha Infantino birinchi Kolumbiya bilan o'yinda kelib ko'rdi. Bular hammasi katta loyihalar, bitta musobaqa davomida bir nechta rejalar amalga oshirish mumkin, bir nechta kuchlar qatnashyapti. Hammaning o'zining manfaati bor. Bir tomondan izuitlar, bir tomondan boshqa katoliklar, bir tomondan dominikanslar, o'zimman katolik uyini o'zi bir nechta guruhlari bor. Nimaga katolik deyman? Chunki futbolda bularning ta'siri katta.
o'sha ispanlar ham katolik, portugallar katolik, keyin vasplar bor, oq tanli protestantlar, bular albatta Angliya va Amerika mahalliy aholisi va hokazo. Ya'ni nima demoqchimanki, o'sha narsaga loyiq bo'lgan jamoani ko'tarishadi. Kecha mana kecha emas, bugungi tundagi o'yinni ko'rdim. Ozgina futbol haqida ham aytib o'tib ketay. Qaysidir ma'noda agar Portugaliya shu etapdan o'ta olganida balki buni finalga olib chiqishligi mumkin edi. Lekin o'sha narsani eplasha olmadi. Meni nazarimda qo'yib berishdi, lekin Roberto Martinez men o'ylagan darajadagi murabbiy emas. Uni men xato deb boshida aytgan edim. Ronaldoga to'g'ri tushuntira olmagan darajada kuchga ega emas. To'g'ri, hozirlar sizlar aytishingiz mumkin, Ronaldoga nisbatan boshqa murabbiy ham shunaqa qilardi deb. O'ylaymanki bo'lishi mumkin, chunki Ronaldoning ta'sir doirasi juda ham katta. Uni orqasidan, uni reklamasidan pul qilinadigan kompaniyalar shunaqa kuchliki, shunaqa katta pul turadiki, siz baribir majbursiz Ronaldoni o'yinga tushirishga, chunki o'sha jahon chempionatidan oldingi diskvalifikatsiyasini ham olib tashlashdi. Bu ham bitta bir FIFAga nisbatan nufuzi tushishga ta'sir qildi. Nima demoqchimanki, oldin bu narsa bo'lmagan. Misol uchun biz o'sha Zidanning qizil kartochkalarini bilamiz. 98dagi, 2002dagi, 2006dagi, misol uchun Roberto Baggio'mi, boshqami, Zolami o'sha paytda pik paytda chiqqan futbolchilarni ham murabbiylar ignor qilgan. O'zini taktikasiga to'g'ri kelmas uchun, natijaga erishish uchun. Men nima demoqchimanki, oldingi futbol bilan hozirgi futbolning keskin farqi bor. Chunki oldin bo'li futbollashgan bo'lsa, hozirgi kunda futbol bo'li medialashgan, uni Instagrami, uni anaqalari muhim. Shuning uchun nima desam ekan, futbol juda ham o'zgargan, boshqacha bo'lgan va biz hozir o'sha futbolni bir juda ham bir zo'rlangan, bir dabdala qilingan holatini ko'ryapmiz. Shuning uchun ham kechagi o'yinda men nima deydi, o'sha bittagina taktik xato qildim. Martinez o'sha Vitinani olib tashladi. Bugungi kundagi dunyoning eng yaxshi yarim himoyachisini olib tashlab, Bruno Fernandesni tushirdi. Bernardoni tushirdi va shuni hisobiga o'yin juda ham o'zgarib ketdi. Markaz qo'ldan boy berildi. Bitta sariq kartochka, keyingi sariq kartochkaga o'xshagan vaziyatda shuni vahimasi bilan konsentratsiyani yo'qotdi Portugaliya va shu zahoti ispanlar gol urdi. O'ylaymanki, Ispanlarga qarshi Portugaliya juda yomon o'ynamadi. Agar Ronaldoning o'rnida boshqa bir o'yinchisi bo'lganda, o'yin davomida yutardi ham. Nimaga deysa, Ispanlarning o'rta qismini ko'rsatib berdi. Portugaliya qanaqa qilib to'xtatib qolish mumkinligini va men o'ylaymanki, Ispanlar bu o'yini bilan hali bilib bo'lmaydi. Agar bu toza o'yin bilan bular finalgacha bora olmasa kerak deb o'ylayman. Chunki o'sha agar Fransiya Marokashdan o'tsa, Fransiya finalga yo'l olishi mumkin. Endi shu fikr mulohazalardan keyin boyagi Cherchill gapiga qaytaman. O'sha e'tiroz bildirayotgan odamlarni holatida, ya'ni Cherchill gapini agar biz to'g'ri qabul qiladigan bo'lsak, Cherchill nima demoqchiki, haqiqatdan kuchli siyosatchilar yoki tahlilchilar tahlil qiladi. 1 yillikmi, 2 yillikmi, 1 oylikmi va bu narsa amalga oshmasa, nimaga amalga oshmagani haqida yana tahlil qiladi. Mana shu haqiqiy ilm va ilmni ishlatish bo'ladi va mana shu tomoni Yevropani bugungi kundagi dunyoni ustidan hukmronligini ham ta'minlaydi. Biz buni kulgi bilan olamiz. Voy, mana siz sana tahliling o'xshamadi deysiz. Menga ham buni ko'p yozishadi. Vaholanki bitta qizuv tomoni bor. Doim falon tahlilingiz o'xshamadi deb yozishim, aytaman, qaysi tahlil, qaysi postda, qaysi joyda. Shuni aniq keltiringlar deyman. Shuni bir ko'rib chiqamiz sizlar bilan deyman. Qaysi joyda qaysi tahlilim o'xshamaganligi deyman. Lekin juda ham 95% holatda bu tahlilimni qaysi joyda qaysi nimam o'xshamaganini keltirib berish olmaydi. Chunki nimaga deyilsa, bugungi kundagi aksar odamlar klipiy mishleniya bilan fikrlaydi. Bunga sabab o'sha reelslarni, qisqa videolarni ko'rish hisobiga men chiqarayotgan 40 minutlik videoni to'liq ko'rish olmaydi. 40 o'rtasidan ko'rishadi. Shu sababli to'liq ma'lumotga ega bo'lishmaydi. Yoki long readlar bor. Uzun yozilgan maqolalarni ham to'liq o'qishmaydi. Chala-chulpa o'qishadi. Va kichkina yozilgan o'sha
maqolachalar, kichkina postchalardan fikr qilishadi. Aslida kichkina postchalarni izohi shu katta maqolalarda berilgan bo'ladi. Men shunchaki ishora qilib ketgan bo'lishi mumkin, kichkina yozganim bilan va meni doimiy kuzatuvchilar buni yaxshi tushunishadi va shunga nisbatan ishora qilganimni tushunishadi. O'sha chala-chulpa o'qiganini hisobiga keyin kirib kommentlarda doimiy ravishda shu odamlar chiqishadi, fikr bildirishadi va konspirologlar sizlarni tahlilinglar o'xshamadi va hokazo kulishadi, xuddi jinlarga o'xshab. Chunki profilni ichiga kirsangiz na oti bor, na rasmi bor, shaxsi noma'lum odamlar. O'ylaymanki, shaxsi noma'lum odamlar xuddi o'sha jinlarga o'xshab harakat qilaveradi. Chunki o'zi biladi-yu shaxsi noma'lumligini. Jinlar ham sizga ko'rinmagani uchun sizni kalaka qilishi mumkin, sizni qo'rqitishi mumkin. Lekin sizga ko'ringanda siz uni nimadir qilib qo'yishingiz mumkin edi. Adabini berishingiz mumkin edi. Shuning uchun u ko'rinmagani uchun sizga nisbatan qo'rqitish yoki kalaka qilishi mumkin. Bu yerda ham xuddi shunaqa. O'zini shaxsi noma'lum, telefon nomeri noma'lum kiradi, kalaka qilib chiqib ketaveradi. To'g'ri, kimlardir buni o'zini xavfsizligini ta'minlash uchun qilaman deydi va hokazo qilaman deydi, lekin qadrli do'stlar, men doim aytib o'tib kelaman, anonim profil ishlatmanglar. Anonim profil ishlatganingizdan keyin vaqt o'tib sizlarda o'sha xususiyat paydo bo'ladi. Meni ko'rmayapti-ku, meni bilmayapti-ku deydi va bu rostmana jinga o'xshab harakat qilishini sababi bo'ladi. Vaholanki o'zi umuman olib qaraganda rostdan ham jinlar bo'lishi mumkin. O'sha Hattabich degan jin bo'ladi-yu, kino eski, o'shani yangi versiyasida o'sha jin Hattabich, katta jin kompyuter ichiga integral sifatida kirib ketadi. Buni o'ylaymanki, o'sha bugungi kundagi neyrosetlarga, sun'iy intellektlarga va botlarga bir ishora. Ajab emas, o'sha bironta bir rostakasim jin bot ko'rinishida kirib rostdan ham biz bilan suhbatlashib, bizning jig'imizga tegayotgan bo'lishi mumkin. Buni qanaqa qabul qilsanglar qilaveringlar. No, men aytmoqchi bo'lganim, farqi yo'q, bu rostakasi jinmi yoki jinga o'xshab tarbiya ko'rganlarmi yoki o'zini jinlarga o'xshab tutadigan odamlarmi va hokazo. Muhimi troll profilda, ya'ni anonim profilda kirib odamlarning asabini buzib, tanqid qilib, kayfiyatni buzish kerak emas. Ras tanqid qilinyaptimi, raddiya berilyaptimi, uni asosini keltirish kerak. Mana bu joyda, mana postdan bunaqa degansiz, lekin bu o'zini oqlamadi deyish kerak. Va Cherchillga qaytadigan bo'lsak, ras o'zini oqlamadimi? Nimaga o'zini oqlamagani haqida biz doim izoh berib kelamiz. Nimaga bu narsa o'xshamagani haqida izoh berib kelamiz. Va bu jahon chempionati ham tugagandan keyin xulosa qila olamiz. Qaysi guruh yutib chiqdi? Qaysi guruh o'z manfaatiga erishdi? Kim nimani ko'ngga qo'ydi-yu, kim nimani yutqizdi? Bilmaymiz. Inglizlar yutadimi? Balki Charles, balki uni o'rnini egallamoqchi bo'lgan nevarasi orqasida turgan Kate Middleton, uning jamoasimi bilmaymiz. Yoki rostdan ham ya'ni izuitlar o'zini alamli o'sha mag'lubiyatini Papa Fransiskdan kelgan shu tarzda Messi orqali ovutadimi yoki fransuzlar o'zini siyosatga qaytganini bildiradimi va hokazo. Buni biz bilmaymiz. Albatta bu narsani o'sha jahon chempionati tugagandan keyin, g'olib ma'lum bo'lgandan keyin bir oy o'tib biz to'liq tahlilga ega bo'lamiz. Doim tahlillarni men shunaqa beraman, chunki natijani bilmasdan turib bilmaymiz. Chunki guruhlar ko'p, rejalar ko'p. Ammo asosiy katta reja egasi Alloh subhanahu va taolo ni aytgani bo'ladi. Siz qancha harakat qilmang, uni yozgani bo'yicha harakat qilaverasiz. Shuning uchun bir tahlil o'xshamaganda uni darrov tahlil o'xshamadi deb e'tiroz bildirish yoki kalaka qilishdan oldin uni o'rtaga tashlash kerak. Nimaga bu o'xshamadi? Nimaga bu yerda qatta xato qildik deb. Chunki bitta ajoyib fikr bor, o'sha fransuz bir siyosatchisi Clemenceau aytadiki, urush shu darajada jiddiy narsaki deydi, uni generallarga ishonib topshirib bo'lmaydi deydi. Chunki urushda ishtirok etayotgan odamlar, o'sha generallar bilsa kerak-ku, asosan askar, komandir o'shalar, shtablar g'olib bo'lsa, biz g'olib bo'ldik deb o'ylaydi. Lekin uni orqasida turgan siyosatchilar bu g'oliblikning asosiy sababchisi bo'ladi. Futbolda ham xuddi shunaqa. Chunki futbol o'zi shunaqa bir o'yinki, u to'liq strategiyaga, taktikaga tayangan. Xuddi armiya, harbiy jangchilarga o'xshab, urushga o'xshab. Shuning uchun futbol bugungi kunda juda ham katta
pul aylantiradi, juda ham katta narsalar tikilgan va o'ylaymanki, shu darajada katta pul, shu darajada katta narsalar tikilgandan keyin uni murabbiylarga va ayniqsa ehtirosga beriluvchi futbolchilarga ishonib topshirib bo'lmaydi. Bu ancha jiddiy masala va u juda ham tepadan boshqariladi. Va boyagi mavzuga qaytadigan bo'lsak, ikkinchi bandiga, ya'ni biz nimaga tahlillarni noto'g'ri qabul qilamiz, kulish bilan qabul qilamiz desa, biz chunki boya aytib o'tganimdek, hamma narsa yerda hal bo'ladi deb o'ylaymiz. Vaholanki u yuqorida hal bo'ladi. Ya'ni Alloh va subhanahu taoloning rejasi. Keyin pastga tushganda boshqa guruhlarni bu dunyodagi rejasi bor. Ana o'shanga qarash kerak bo'ladi. Va chunki Alloh bu dunyoda o'sha odamlarga nisbatan muayyan bir darajada hokimiyatli qilishga bu yer yuzida nima deydi? Erkinlik bergan. Ya'ni nima deydi? Yaratuvchanlik deydi-ku, haligi bir ijod qilish imkoniyatini bergan, ya'ni shu xususiyatni bergan. Shuning uchun biz shu narsaga qarashimiz kerak. Ya'ni yuqoriroqda o'sha stadionni VIP zallarida o'tirgan odamlar, balki kabinetida o'tirgan odamlar bugungi kundagi ana shu futbolni hal qilishligi mumkin. Agar men o'ylaymanki, futbolni to'liq o'ziga qo'yib berishganda bugun futbol boshqacha bo'lardi va futbol bu darajada katta pul olib kelmasdi odamlarga va katta pulli tikilmasdi. Xo'p, qadrli kuzatuvchilar, fikrlarim shunaqa va meni tanqid qiluvchi, meni troll qiluvchi qadrdonlar, kuzatuvchilar, sizlar meni fikrlarimni safsata deb bilsanglar ham, baribir meni kuzatishda davom etasizlar. Sizlarga sabr tilayman. Vaholanki men agar bir narsani safsata deb bilsam, bir tiyin deb bilsam, u yoqqa kirmayman ham, ko'rmayman ham, kuzatmayman ham, vaqtimni ham sarflayman. Lekin sizlar ichinglardan qalban bilasizlarki, biz aytayotgan fikrlar qaysidir ma'noda haqiqat bor. Qalbinglar buni tasdiqlaydi, lekin onginglar o'sha muayyan bir propagandada shakllangani uchun buni qabul qila olmaydi, e'tiroz bildiraverasizlar. Men o'ylaymanki, qalbga quloq solinglar va onginglar bilan to'g'ri tahlil qilishni o'rganinglar. Shunda inshaalloh biz bu dunyoda bo'layotgan ishlarni haqiqatiga yetib boramiz. Kuzatganinglar uchun, fikrlaringlar uchun, layklar uchun rahmat deb qolaman. Yana ko'rishamiz.